Assalomu alaykum, YouTube ijtimoiy tarmog'idagi Vodiy Media kanali obunachilari, qadrdon aka-ukalar, opa-singillar, barcha-barchalaringga kirib kelgan mustaqil O'zbekistonimizni mustaqilligini 28 yilligi munosabati bilan muborakbod etaman. Avvalo barchangizni xonadoningizda chiroyli kunlar bo'lsin. Yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin. Bugungi kunda biz mustaqil O'zbekistonimizda har kuni bayram, har kuni to'y, har kuni shodiyona kunlar bo'lmoqda. Buni zamirida faqatgina mustaqilligimizni, mana shunday yurtimizni tinchligi turibdi. Shu sababli yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin deymiz. Demak, qadrdon do'stlar, shu o'rinda bir narsani aytib o'tishni o'zimga joiz deb bildimki, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, sababiki bugungi kunda turli xil soha vakillari, jumladan blogerlarga bugungi kunda juda ham katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda yurtimizda. Shu sababli biz sizlarga har kuni chiroyli videoroliklarni e'tiboringizga havola etyapmiz. Mana shu imkoniyatlardan foydalangan holatda. Mana shu prezidentimizni umrlari uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Bir necha yillar mobaynida yurtimizga bosh bo'lishini tilakdoshman. O'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Qolaversa, qadrdon do'stlar, mustaqilligimizning 28 yilligi Vodiy Media kanali ijodkorlari uchun oddiygina bayram emas, mana shu qo'shaloq shodiyona bo'lib kelmoqda, sababiki kuni kecha qadrdon do'stlar Amerikadan YouTube kompaniyasidan Vodiy Media kanalini 100 mingtaga obunachilarini 100 mingtaga to'lganligi munosabati bilan kumush knopka bizga taqdim etildi, sovrin taqdim etildi. Hozir mana shu sizlarni ko'zingizni ko'z o'ngingizda mana shu kumush knopkani ochamiz do'stlar. Xo'p, demak, mana hozir mana shu bizga berilgan mukofotni, bizga berilgan mana shunday sovg'ani ko'zingizni ostida siz bilan birgalikda ochamiz. Mana do'stlar. Bugun biz Vodiy Media kanali ijodkorlari juda ham xursandmiz, do'stlar. Ularga albatta biz qilayotgan mehnatlar va sizlarni bizga bo'lgan e'tiborlaring sababli mana shu sovg'aga bugungi kunda erishib turibmiz. Mana bu yerda do'stlar bir narsani aytib o'tmoqchiman. Voyda tumani, Farg'ona viloyati Voyda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasiga deb yozilgan. Bizi ofisimiz aynan mana shu joyda joylashgan. Mana qadrdon do'stlar, va nihoyat bizga mana shu 100 mingtaga to'lgan Vodiy Media kanalining a'zolarining 100 mingtaga to'lganligi sovrini bizga yetib keldi. Mana. Bugun biz mana shu 28 yilligimiz munosabati bilan bayramimiz biz uchun qo'shaloq shodiyona bo'lib keldi. Yana bir bora ta'kidlab o'taman, juda ham xursandmiz. Avvalo mana shu sovrinni egasi bo'lib turganimizdan, sohibi bo'lib turishimizga Vodiy Media kanalini har bitta a'zolari, har bitta obunachilarini o'ziga xos hissalari bor. Shu sababli barcha-barchalaringizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog'-salomat bo'linglar. Bundan buyog'iga ham xudo xolisa Vodiy Media kanali 1 milliontaga to'lganligi munosabati bilan obunachilari xudo xolisa birgalikda mana shunday bayram qilamiz, xudo xolisa ana shu kunlarda ham sizlar bilan, xudo xolisa bundan buyog'iga ham Vodiy Media kanalida faol ijod qilamiz. Demak, qadrdon do'stlar, xudo xohlasa videoroligimiz yoqsa albatta like bosishni unutmaysiz. Bundan buyog'iga ham buni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizni do'stlaringizga taklif etasiz. Farzandlar o'stirgan niyatlari oq, bir umr mehnatdan qo'llari qadoq.
60 ga kirmasdan sochlari oppoq. Otangni sevmasang, kimni sevasan? Barcha bolasini birday suygan. Sahardan non yopib sochlari kuygan. Senga ipak tikib o'zi chit kiygan. Onangni sevmasang, kimni sevasan? Yaxshingni oshirib yomoning yopgan. 40 bitta jonini senga baxsh etgan. Boriga shukr deb qanoat qilgan. Ayolni sevmasang, kimni sevasan? Ishdan charchab kelsang, assalom degan. Yuzidan chimchisang, qiqirlab kulgan. 3 kun ko'rmay qolsang, tushingga kirgan. Bolangni sevmasang, kimni sevasan? Yozda kulchalari tandirsiz pishgan, qishda uzumini ishkomdan uzgan. Ey dostum, Allohning nazari tushgan. Vatanni sevmasang, qayerni sevasan? Barcha aziz yurtdoshlarimizga mustaqilligimizning 28 yilligi muborak bo'lsin. Yurtimiz doimo tinch bo'lsin. Hurmat bilan Vodiy Media kanali hamda Suhriddin Turg'onov. Yosh yaqin, oy yaqin. Daryo toshqin suv oqin. Biz tanlagan yo'l yorqin. O'zbekiston bizniki. Tinchlik ipin bog'lagan. Baxt yo'liga chog'lagan. O'z burchini oqlagan. O'zbekiston bizniki. Tinchlik ipin bog'lagan. Chini oqlagan O'zbekiston bizniki O'zbekiston bizniki Shu aziz vatan barchamizniki Shu aziz vatan barchamizniki Shu aziz vatan barchamizniki Thank you.